Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Alloh barchamizni xonadonimizni fayz barakotli, tinch va xotirjam qilsin. Tirikchilik qursin. 6 oyga deb kelib, ba'zan 1 yil, ba'zan 2 yil qolib ketaman. Butunlay qolib, Rossiya fuqarosi bo'lib ketgan qishloqdoshlarim ham oz emas. Bir safar qishloqqa borganimda otam yanada qarib qolganini ko'raman. Bir borganimda ayolimning sochiga oq oralaganini ko'raman. Bir borganimda oldingi safar ko'rgan odamlarimni ko'rmayman. Eng yomoni, bolalarimiz bizni ko'rmay, didorimizga to'ymay katta bo'lishyapti. Kichkinalari borganimizda tanimay qolishlari boshqalarga kulguli. Mening esa dinimni kemiradi. Mana, yana 1 yil Moskvada qolib ketdim. O'tgan safar 2 yil ishlab, keyin qishloqqa qaytgandim. Kelishimda 6 oylik chaqaloq bo'lgan kichkina qizcham salkam 3 yoshga yetgan. Burro-burro gapiradigan, tili shirin qizcha bo'libdi. Haligacha uni meni tanimay qolganini goh kulib, goh o'zimdan ranjib eslayman. Yarim kechasi uyga kirib bordim. Kelishimni kutib-kutib uxlab qolgan o'g'lim va katta qizlarim eshikdan kirishim bilan uyqudan tura solib bo'ynimga osilishdi. Ko'zlarida yosh bilan didorlashdik. Axir 2 yildan ortiq ko'rishmagandik-da. Dadam qachon keladi deya kutib-kutib uxlab qolgan kichkina qizimni ham uyg'otdik. Dada keldi, tur deya opasi turtkilab uyg'otgach, joyidan irg'ib turgan qizcham dada dadalab chor atrofga alangladi-yu, yonidagi menga qaramaydi. Axir qizcham dadasi men ekanligimni qaydan bilsin? Faqat rasmimni ko'rgan va telefonda ovozimni eshitgan bo'lsa. Kel qizim, menman dadang, dedim-u, uni bag'rimga bosdim. Avval begonasirab qarab turdi. Keyin baqirib yig'lab yubordi. Tipirchilab qo'limdan chiqib, ayasiga osildi. Qo'li bilan meni ko'rsatib, "Ketsin bu odam," deya baqirib yig'lay boshladi. Xullas, berilgan sovg'alar, o'yinchoqlar, shirinliklar bilan ham dada deya tan olinmadim. Ko'zi menga tussa tamom yig'laydi. "Ket," deydi. Opalari va akasi dam badam meni quchib, o'zimning dadam deya erkalansa, bu begona odamga buncha osilishmasa deganday ularga hayron-hayron qaraydi. Oradan 3-4 kun o'tdi. Hali hamon mening dada ekanimni tan olmadi. Mening shu holida yurishimga o'rganmadi. Nuqul menga begonasirab qaraydi. Dada deb tasavvur qilib yurgan odami bu sochlariga oq tushgan qop-qotta odam bo'lib chiqishiga ko'na olmayapti. Erkalay, o'ynatay deyman. Yaxshi gapiraman. Ammo yoniga yaqin borsam, dod solib ket deb yig'laydi. Bir hafta o'tgach, qizim endi-endi asta-sekin mening hech qayerga ketmasligimga, men shu uyning egasi, ularning dadasi ekanimga ko'nika boshladi. Ammo hali ham meni dada demas. Biror nima so'ramoqchi bo'lsa, "Ey," derdi. Meni senlab gapirardi. Hovlimizdagi bodom soyasida o'tiribmiz. Akasi va opasi yonimda. Akasi yerga tushgan bodom donachalaridan olib bir qo'liga yashiradi. Keyin menga qo'llarini tutib, "Dada, topingchi, qaysi qo'limda?" deydi. Bilsam-da, atay topa olmayman. "Topa olmadiz, bu qo'limda edi," deya xursand bo'lib sakraydi o'g'lim. Keyin opasi shunday qiladi. Uning ham yashirganini topa olmayman. U ham shodon qiyqiradi. Akasi va opasining bu zavqlanishlarini kichik qizim sal narida havas bilan kuzatib turibdi. Ammo yaqin kelmaydi. Xurpayib turaveradi. O'yin rosa qiziganini ko'rib, sekin asta bizlarga yaqin keldi. O'g'lim yana qo'liga bodom yashirib, "Dada, dada, endi topingchi, qaysi qo'limda?" dedi. "Mana bu o'ng qo'lingda," deya topib olaman. Nihoyat, kichkina qizim ham bitta bodom donachasini qo'liga oldi. Har bir harakatini ko'zimning osti bilan kuzatib turibman. Bodomni qo'liga yashirdi-da, sekin menga yaqinlashdi. Ataylab boshqa tarafga qarab turdim. Ey, qaysi qo'limda, topchi?" Biram tili shirin, erkalab bag'rimga bosqim kelyapti-yu, ammo eshitmagan kishi bo'lib teskari qarab turaverdim. "Ey, qaysi qo'limda deyapman senga?" deya jajji qulchalarini yuzimga yaqin olib keldi. Yana qaramayman. 8 yoshli opasi qo'lini tutib, dada, qaysi qo'limda topingchi?" dedi. "Mana bu qo'lingda," deya unga darrov javob beraman va sochini silab peshonasidan o'pib uni erkalayman. "Asal qizim, o'zimni qizim,
o'g'limni ham erkalayman. O'zimning o'g'lim deb maqtayman. Kichkina qizimga atay qaramayman. Qani nima qilar ekan? Ey, qaysi qo'limda? Qara, ey. Akasiga va opasiga javob beryapman-u, unga qaramayapman. Yonimga yaqinroq kelib, mushchalarini sal qolsa ko'zimga tegadigan qilib tutib, balantroq gapiradi. Ey, ey dada, qaysi qo'limda? Ey dada. Shartta burilib, ikki qo'lini baravar ushladim. Mana shu qo'lingda. U meni nihoyat unga ham e'tibor qilganimdan xursand bo'lib qiyqirib kula boshladi. Mahkam quchib dedim. Mening kichkina malikam. Dadajon de, dadajon deb ayt. Jajji qo'lchalari bilan bo'ynimdan quchib, dadajon dedi. Dadajon, sizni yaxshi ko'raman deb ayt. Dadajon, seni yaxshi ko'raman. O'xshamadi-ku qizim, dedim arazlaganga o'xshab. Sizni yaxshi ko'raman deb ayt. Dadajon, sizni yaxshi ko'raman. Meni sog'indingmi? Ha, sog'indim. Qaysi ko'zlaring bilan? Barmoqchalari bilan avval o'ng, keyin chap ko'zlarini ko'rsatdi. Mana shunisi bilan, keyin bunisi bilan. Avval unisidan, keyin bunisidan o'paman. Keyin yuzlaridan, keyin sochlaridan. Ana shunday qilib, kichkina malikam bilan kelishib oldik. Oradan 3-4 kun o'tib, menga shunaqa o'rgandiki, mendan bir qadam ham ayrilmaydigan, meni akasi va opalaridan qizg'onadigan ham bo'ldi. Men ham uning bu sadoqatini erkalashlarim bilan taqdirlayman. O'zimning kichkina malikam. Opalari biz kichkina malikamiz deyishsa, ular bilan urushib ketishiga oz qoladi. Yo'q, menman malika. Dadajonim meni malikam deyapti. Biror joyga ketib kech qolsam, uxlamasdan kutib o'tiradigan bo'ldi. Tushlikda yoki kechki ovqat vaqtida uyda bo'lmasam, ayasi yoki katta opasi bilan tortishib, dadamga deya alohida bir kosada ovqat oldirib qo'yadigan bo'ldi. Menga shunchalik kuchli mehr qo'ydiki, na akasi, na opalari menga bunchalar erkalik qilishmagandi. Hozir meni kichkina malikam raqsga tushib beradi. Shunday deyman-u, telefonimning tasvirga olish tugmasini bosaman. Akasi televizorning musiqa kanaliga qo'yadi. Qo'shiq yangrayotgan bo'ladi. Ammo meni jajji malikamga televizordagi eng zo'r hit qo'shiqlar ham yoqmaydi. Har qanday mashhur hofizning ovozidan ham unga dadajonining do'rillagan ovozi yaxshi. Televizorni o'chiradi. O'zingiz aytsangiz o'ynayman. Hech qanday musiqasiz qarsak chalib o'zim bilgan yagona ashinlamni boshlayman. Lalay lalay chekildi, ko'chaga moy chekildi. Ko'chaga moyni tashlab, sanamga sov chekildi. Ana shunda ko'ring, haqiqiy raqs qanaqa bo'lishini. Bizning kichkina malika berilib raqsga tushadi. Dadamga yoqsin deb bor hunarini ishga soladi. Meni esa ko'nglimdan boshqa gaplar o'tadi. Qani endi iloji bo'lsa-yu, doim farzandlarimiz yonida bo'lsak. Tumanda topilmasa, viloyat markazida bo'lsa ham yaxshiroq. Muhim ishlaydigan ish bo'lsa-yu, kechqurunlari malikamni raqsga tushirib, farzandlarimiz bilan har kuni birga bo'lsak. Afsuski, imkoniyatlarimiz xohishimizga mos emas. Men esa ertaga ketishim kerakligini, kichkina malikamni qanday qilib tashlab ketishimni o'ylayman. Kuni bo'yi ortimdan ergashadigan, hatto kechalari bo'ynimdan mahkam quchoqlab yotadigan qizcham mensiz nima qilishni o'ylayman. Nachora, ro'zg'or, tirikchilik, sheriklar Toshkentdan ish topishibdi. Kichkina malikam bilan xayrlashish oson bo'lmasligini bilganim uchun u uyg'onmasidan jo'nab ketdim. Kutganimdek bo'ldi. Meni yo'qotib qo'ygan qizim ayasini ham, akasi va opalarini ham qiynab yuboribdi. Nuqul meni so'rab yig'larmish. Ovqat mahallari bir kosa ovqatni oldirib qo'yib, o'zi ham yemay, dadajonim kelsa birga yeymiz deb o'tirarmish. Yaxshiyam hozirgi telefonlarning imkoniyati katta. Uydagilar bilan ko'rishib gaplashadigan bo'ldim. Malikamni chaqiringlar dedim telefonda ayasi ko'rinishi bilan. Qani mening kichkina malikam? Telefonda meni ko'rgan qizim yig'lab yubordi. Dadajon, qayerdasiz? Qachon kelasiz? Nima bo'ldi kichkina malikam? Meni sog'indingmi? Judayam, judayam sog'indim, hiqilladi qizim. Qaysi ko'zing bilan? Bunisi bilan ham, bunisi bilan ham, dedi yoshli ko'zlarini ko'rsatib. Chiday olmadim. Tong saharda turib, Samarqandga jo'nadim. Kichkina malikamning xursandchiligini ko'rsangiz edi.
o'zi nimani yaxshi ko'rsa menga ilinadi. Hatto latta puttadan o'zi yasab olgan qo'g'irchog'ini ham menga beradi. Opalarimga berib qo'ymang yana, xo'pmi? Bu ikkimizniki. Toshkentda ishlagan vaqtimda har hafta uyga borib turardim. Yangi yil bayramini ham birga o'tkazdik. Ammo 4 kun o'tib yana musofirchilik to'rvasini yelkamga ildim. Moskvaga uchdim. Uydagilar bilan har kuni kechqurun imo orqali gaplashib turamiz. Har holda ko'rishganday bo'lamiz-da. Kichkina Malikam esa meni telefonda ko'rishi bilan bir kunlik voqealarni hisobini bera boshlaydi. Gulilarning pishagi tug'di. 4ta. 3tasi ola, bittasi qora. Qorasini senga beraman dedi. Opam ikkimizning qo'g'irchog'imizni yashirib qo'ydi. Dada, dada deb yig'lashni bas qilsang beraman dedi. Ayting bersin, mana yig'lamayapman-ku. Qani, opanga berchi deyman. Baribir telefonini opalardan tortib oladi. Dada, sizga o'ynab beraman dedi raqsga shaylanib. Qo'shiq ayting. Obbo deyman-u, baribir qo'shig'imni boshlayman. Navruz arafasida qo'shnilar sumalak qilishibdi. Mening jajji malikam dadam kelsa yeydi deb oldirib qo'ygan bir kosa sumalak tura-tura achib ketgach undan yashirib zo'rg'a tashlab yuborishibdi. Dadamning sumalagi qani deb bir hafta janjal qilibdi. Haligacha uyda biror tansiq taom qilinsa menga deb olib qo'yar ekan. Hovlimizdagi chilgi uzum pishibdi. Dada, uzumimiz pishdi deyishdi akasi va opalari suyunchilab. Zo'rku, qani kichkina malikamga beringlarchi dedim. Uni chaqirishdi. U bo'lsa bitta chinniga solingan ikki bosh chilgini ko'tarib kelib menga ko'rsatadi. Dada, dadajon, sizga uzum olib qo'ydim dedi entikib. Men hali yemadim. Kelsangiz birga yeymiz. Mana bunisi menga, bunisi sizga. Tomog'imga bir nima tiqilganday bo'ldi. Ko'zlarim yoshlandi. Bir nima deya olmayman. Qizim hayron bo'ladi. Dadajon, sizga nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz? Sizni kim urishdi? Men ko'nglimdan o'tganlarini aytaman. Qizim, jonim bolam, o'zimning kichkina malikam. Meni yana kim senchalik yaxshi ko'rar ekan? Azizim, yana kim meni senchalik sog'inib kutar ekan bu dunyoda? Qayerdan olding buncha mehrni? Mushtdek jussanga qanday sig'adi buncha sinoat? Kichkina malikam, Muslimam, bu so'zlarimning bittasiga ham tushunmay ko'zlarini pirpiratib turaveradi. O'zi bilganini aytadi. Dadajon, men sizni sog'inib ketdim. Mana bu ko'zim bilan ham sog'indim. Bunisi bilan ham qachon kelasiz? Shuning bilan kelgusi hikoyada g'oyibona uchrashguncha Allohni panohida bo'linglar. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.